klubi raisi Jahongir Ortiqxo'jayev. Sportni rivojlantirish vazirligidan Abas Karimov. O'zbekiston futbol assotsiatsiya birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov. O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori Diyor Imomxo'jayev. O'zbekiston Superligasi 22 chempioni. O'zbekistonning 15 karra oltin medallar sohibi. Maqtagan klubi futbolchilarini qarshi olamiz. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Ermanbek Surunov, Aleksandr Nasonov, Odiljon Hamrobekov, Azizbek Turg'unboyev, Dragan Cheran, Dostonbek Hamdamov, Sardor Sobirxo'jayev, Farrux Sayfiyev, Abbosbek Fayzullayev, Dostonbek Tursunov, Shahzod Azmiddinov, Sanjar Qullatov, Xo'jakbar Alijonov, Ikromjon Aliboyev, Ilya Martinovich, Behzod Diyor Xolmatov, Behruzbek Asqarov, Shahriyor Jamborov, Rustam Turkmenov, mana shu chempionlarni yetishtirgan murabbiylar shtabi bosh